Ulug'bek Husanov. Ulug'bek kel. Ey, aka, bu yoqqa oling. Assalomu alaykum. Alaykum. Ulug'bek Husanov sizmi? Manman, keling, nima? Ha, men MIBdan keldim, aka. Xo'sh. Sizda qarzdorlik bor. Ichib olib, boshini haydagansiz, kameraga tushgansiz. Voy, ichib haydab. Ha. Kamera qo'lda ichgandan olyaptimi? Albatta. Ha, ichgandan Men olyapti. ichib yotganimgacha bir yil oshib ketdi. Xotinim guvoh. Ana olasiz. Yo'q. Adasi? Mana ichib olganmishmanda, kameraga tushib qo'yganmishman. Sen et qo'ygin, qachondan beri ichmayman, et qo'y. Bir yildan beri adasi ichmaydilar. Aka, bizda rasmingiz bor. Voy, mani erim umuman ichmaydilar. Bir yildan beri Ana. ichmayaptilar. Men uyga qo'ymayman ichsalar. Isbot bormi? Isbot bormi? Isbotingiz bormi? Bor isboti. Mana kameraga tushgansiz, mana. Kameraga tushganda bu. Qarang. Ha, yo'q, ha, bu Ay. aksirayotganda tushgandi. Voy, bajaradi. Ay, aksirmoqchi bo'lgan kelib qo'ygan. Mana qarang. Men siz ichganingizni isbotlab bersam bo'ldimi? Ay, isbotlab bering, isbotlab Isbotlang. bering. Ichganimga bir yil oshib ketgan, qayerdan ichaman men? Ha, mana ozgina ichib ko'ring. Men ichmayman, u ishda. Voy, erim ichmaydilar. Voy, Ichmayman, men umuman ichmayman. Men bo'lmasa xotinim ham uyga kirgizmaydi. Bir yil bo'lib ketgan. Ko'p ichmaysiz, ozgina iching. Mayli, adasi icha qoling. Ishlab pulab yurmaylik. Mayli, qarang. Ozgina iching adasi. Hay, bo'ldi, bo'ldi. Hay, shoshmang, shoshmang, bo'ldi. Adasi. Bo'ladi, bo'ladi, qani. Mana. Ko'rdingmi? Mana, ko'rdingizmi? Bu yashamay bu. 18-kuni qayerga bordingiz? Choyxonaga ketdi deb eshitdingizmi? Deb boring, vashi uyga qadamingizni bosmang. Men qarang, men qarang, onasi. Sekin. Mana qarang. Endi urushmanglar er xotin. Ertaga MIBga borib qarzingizni to'lang, aka.